Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari, YouTube chorva ishqozlari. Toshkent viloyati Qibray tumani O'nqo'rg'onda joylashgan Toir Zoir ukamizdan fermasiga keldik. Bugungi sana 4-oktyabr haftaning seshanba kuni 2022-yil. Hurmatli obunachilar, ko'rsatadigan sigirlarimizda shved bor, rossiyskiylar bor. Hozir kutamiz, kutish jarayoni shu har doimgidek bo'ri. Mana manzarani ko'rib turinglar. Mashinada kelayotgan ekan ukamiz bo'ri nomini olgan. Kanalimizga mehmon bo'lsangizlar, podpisasi tugmachasini bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. 16 sotuvli zagon. Xohlasa kelib bemalol zagondan sementali deysizmi, rossiyskiy deysizmi, hammasini olasizlar. Mana o'zlari kirib kelyaptilar. Bismillahirrahmanirrahim. Nima bo'ldi, bo'ri sindimi deyman? Qani mali bu? 701 turbo motor. Ha, bo'ri tinchlik bu, nima degani bu? Nexia 1. Ana ashula chiqdi-yu, mana sindi deganlar degan. Ha. Tinch, xudoga shukr. Sekin keldingizmi? Assalomu alaykum. Siz o'msiz? Ha, xudoga shukr. Yaxshi keldingizmi? Mana video olishni boshlaymiz, xudo xolasa. Xudo xolasa, mollar yengilari kelgan. Chiroyli qilib. Olib chiqamizmi? Qani loxami, yo'q doda, duo qoring. Alloh hammamizga bersin. Ko'p qatoriga bizga ham bersin. Niyat qilganlar bittadan like bosib, o'rtoqlar videodan uzoqlashmaysizlar. Videoning eng zo'r joyi, xudo xolasa, serial bu qilib olib beramiz. Quloqdagi bilkalarigacha effekt. Gaplashayotganinglar, so'dalashayotganinglarda sizlardan iltimos qilib olardim. Sigirni screenshot qilib 99li bilan 872 41 raqamiga 98li bilan 130 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Sog'in sigirni siri nimada? Mana shu qozon ichidagi xohlasa mana atalada bo'ladi. Hurmatli obunachilar, atalani ham xudo xohlasa ertaga solib qaynatish jarayonlarini ham olib video qilib ko'rsatib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Boshladik. Assalomu alaykum. Kikshoqliklari deydi, kikshoqliklar. Mana hurmatli obunachilar, rossiyskiylari tangacha deb bo'lsin. 15 litr sut bersin, 5 litr qaymoq bo'lsin deganlarga. Xonadon bobidan. Mashalloh. Mana mazza qilib arqonlarni sotib qo'yib, boqaman deganlarga. Dehqon aka. Birinchi qori. Harakatdagi akalarimga uzumni sotib puliga mol olaman deydigan akalarimga mana buni qarang, joni borni. Videodan uzoqlashmaysizlar, xudo xolasa boshladik. Video rolik. Men xudo xolasa 27 ta mol kelgan. Odil aka 27 dona. Bir 8 ta 9 ta chiqaramiz. Xudo xolasa mana qo'ldan kelgancha qorong'i tushib qolmasa chiqaramiz. Hurmatli obunachilar, mana birinchi qoringa brilliant. Haqiqatan ham bo'yini balandligi undan baland emas. Mana odil aka, mana bo'yim. Mana. Mana aka. Biru 40, biru 45 chiqadi. Shunaqa. Kulagi yo'q variantlar, odil aka. Kurak chiqmagan. Kurak chi yo'q. Mashalloh, mana. Onajini oliy sortidan. Bitta olganda shohli variant. Haqiqatda parkatliligi tushadi lekin. Voy, meni parkatdan akalarim mana hozir ko'rishayotgan bo'lsa, xudo xolasa chopqinlab olib kelinglar, mana. Haqiqatdan. Faqat odil aka, kelayotganda bir yashu chiroyli qilib olib kelishsa, uzummi? Berib olaman. Kishmishmi? Ha. Kelishtirib berib olaman. Bo'l. Bo'ldi mana, zo'ridan. Mana aka. Hurmat. Keling, borlar kechigini katta qizilni chiqargan, sotilib ketib qoldi-yu. Zo'irjon, tanggacha de. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin. Shohi, rang ro'yi, bo'y pasti shunday qaraganda qo'shnim kelganida, qaynagancha ko'rganda havas qiladiganidan. Mana video rolikki zo'ridan xudo xolasa ko'rsatib beramiz. Labbe. Yuvoshligini aytmaysizmi? Yuvoshligini birinchi qoringa tepadi. Unaq qiladi deydi-yu. Mana shu parkatga okalarim tiyib o'tirib olib kelinglarim mazza qilib sog'ishadiganidan. Mana qarang. Mashalloh, ko'z tegmas. Jonivor. Hurmatli obunachilar. Odil aka, kallalarga. Kattalari ham, kattalari ham. Kattalari ham kelganmi? Endi hamma narsa kichkinadan boshlanib katta bo'ladi. Aka, suv ham kamayib, kamayib keyin ko'payadi, bilasizmi? Ha, mana xudo xolasa bolasi qimirlashini qara. Jonor. Bolasi ham xudo xudoim bersa o'g'il bo'ladi yo. Ko'paysin bersa ham zot zotga zo'r. Mana odil aka.
Ey canavar, canavar. Narxi nima ekan buni? Qanaqa beti Odil aka? Hozir ani voy to'xtab turing, yo'q, ani kamitaralar o'qisam, to'xtab turing, demak, ichimiz yonib ketyapti, deyapti. Yo, mana bitta chiroyli chiroyli narxi et, kelishtirib et, shundan tushib bersin xayriga. 20 million 500 ming so'm. Xayriga o'tib berasan. 20 million so'm. Yana kelishib o'raveramiz, dastavka bor. Dastavkasi bor. Xo'p, viloyat bo'ylab o'shanda o'ylab ham bor. Endi kelishilgan holat. Kelishilgan. O'zimizga viloyat, Toshkent viloyati, yo, Toshkent viloyati bo'ylab. Yarim puliga men yo'l kira qilib berdim. Yo, yo, Toshkent viloyati bo'ylab, xudo xolasi dastavkalar bor. Yo'q, endi bilasiz, kelishaveramiz. Xo'p. Vodiy, voha bo'ylab dastavka xizmatlariga hurmatli obunachilar, o'ynamay xonadoningizda qadam bosib chiqib ko'rasizlar. Yuk markaz degan bizda kanal bor, rivojlangan. Bemalol o'zligisi gaplashib, i mebel orta degan anaqa Isuzu'da emas, mol olib ketadigan Isuzu'larda chiroyli parkovka qilib, upakovka qilib bolalarini jo'natamiz. Yo'llarini qarang, cho'chkalar oralarini qarang Odil aka. Videodan minnatdor bo'lsangiz, sizlar ekranda qizil tugmachalarni bosib qo'yinglar. 5 litr qaymoq so'raganlarga. Xudo xolasa. Ha, kelaverasizlar. Esalom ham qutulasin. Otalarim, shoshilinglar, uzumni sotib olgan akalarim. Sizlar podpisatsiyani bosib qo'yaverasizlar, obuna bo'lib. Xudo xolasa video rolik orqasidan. Yaxshi mollarni olib kelib ulashgani hammaga shoshib mana ko'rasiz, 50 xizmatida Odil aka. Sog'inganlar ham bor. Xudo xolasa. Mana, hurmatli obunachilar, bo'yini bastini, quloqdi bilkasini etaman deyodim, Xudo xolasa bilkasini etamiz. Bunda bilkasi yo'q. Bilkasi yo'q desanglar bo'ladi. Assalomu alaykum, Odil aka. Mana parkatli otalarim bitta dona mana bizga nima bo'ladi deganligi, mana ikkinchisi ham chiqib keldi Odil aka. Bitta nima bo'ladi? Borgan kelsa ikkita olib beraman degan otalarimga. Necha chiqaro bunisi? Bu ham birinchi chiqaro, aka. Bu ham birinchi chiqaro. Ikki dona tish. So'skalari o'zida. Boz variant, aka, hali tug'magan. Yelilarini qarang, yelilarini. Jonivor, mana ostidan olib ko'rsatamiz, hurmatli obunachilar. Birinchi qoringa. Birinchi qoringa. Bitta olgandan keyin Xudo xolasa ancha foydalanasizlar. Odil aka, bulani bor-u. Bularda massiv degan narsa bo'lmaydi. Endicha Odil aka hamma narsani ham e'tibor bilan yaxshi qarasa, yaxshi bo'ladi. Minada oxirigacha. Ha, adib mehrni dedi-yu, molga ham berish kerak, aka. Bo'l. Mana. Mana aka. Zo'rini so'ragan, ixcham variant. Boygidan sal kattaroq olganligi. Buni bo'y sal kattaroq, sal inliroq, sal puliga qimmatroq. Endi sababi hamma narsani Xudoim xayri bilan, Xudo xolasa. Buni anaqasi bilan yaratgan mana aka. Suskani qarang, suskani oralarini qarang. Kallalarini qarang aka. Zo'rini so'raganligi. 20 litr sut bersin, 5 litr qaymoq bersin deydiganligi. Mana. Jonlarini qarang, Odil aka, yelilar. Haqiqatdan ostlari zo'ragan, uchlari qoraygan. Jonivor. Ay jonivorim. Buni narxi nima deymizlar? Ay jonivorim. Ha? Narxi. Odil aka, oldin bir yaxshilab ko'rsating. Buni qarasangiz, Odil aka, yuvoshmi deydiganlarga, mana Odil aka, bizani mollar hammasi yuvosh. Mana Odil aka. Mana Odil aka. Joni sog'izma. Mana Odil aka, arqonlarni so'p qo'yib, so'skalarni ushab. Bemo. Temmoli bolasi yonida bo'lsa, ertaga yanada bosib oladi o'zini. Mana shu mazza qilib bog'larni oralarida boqib yuraman deydigan otalarimga mana. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar. Nima bo'ladi? Men parkatdan 3ta odam bilan boraman. 3ta qilib bering deganlarga mana. Odil aka? Kim olsa baraka topar. Barakasi o'zi bilan bo'ladi. Maşallah, ko'z tiymasan. Yo'q, Odil aka, bunaqalar top kelish o'ziga yaribdi. To'g'ri, to'g'ri, tembo'li, yetirgan variant. Ha, birinchi qoringa rassizki. Bu necha kunda tug'adi, Xudo xolasa? Buni bir 10 kunlisi bor. Bunichi? Bu bir haftaga bormaydi. Narxini aytmading lekin. Voy, Odil aka, hamma narsa shunday qiladi. Narxini ayt. Narxi? Ha. Xudo xolasa 20 litrga. 20 litrga. Bizni ham taxminan do yillariga qarab. Men onasi shunda bergan birinchi tug'ishiga. Yo, onasini bilmayman. Bilmaysan. Lekin o'zini mana misol uchun mana shunaqa mollar tug'yapti. 18 ta 20 ta yengil beryapti. Beryapti. Ha. Narxi ekilangan bo'lsa 23 million. Ko'p emas, azgina kami bor. Ha, sizlar beradigan joylar bor. Ko'p emas lekin, Odil aka. Mhm. Ostilarni chunki yaxshilab e'tibor berib qarab o'tib keting.
Aslar hem çırali, becerim. Zor sakın. Tuxa bilmedi ben de hani. Üstüge pul koşulup kalmıyor diyor. Lekin ate geldiğini böyle. Siz oyun çıkıyor. Yerime gel. Samarkand'dan kese, Xudo xolasa. To'rtta Samarkand patiridan. Namangandan hojdodam borlar, duo qilib yotibdilar. Jizzaxdan bitta hojdodam borlar, telefon qilib har doim duo qilaman bolam dedilar. O'shalarni duosi bilan 23 million kami bor, 20 million kami bor. Hurmatli obunachilar. Sizlarga va'da beruvdik, video rolikni o'zi bilan chiqaramiz, Toyir Zoir, Zoirjon bilan deb. Bular telefon raqamlari 90 99li mana 872 41 41 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Haqiqatan zo'r, sifatli, a'lo darajada. Buni tishini ko'rsatib beramiz. Video davomida ochdimi, ochadi. Kim, Odil aka? Labbe mana. Nemis so'ragan akalarimga. Nechi chiqaring? Ikkinchisiga. Ikki chiqaring. Bir dona tuqqan. Bir dona tuqqan, to'rtish. Ikki chiqaringa bo'g'oz. Yelinlarni qarang, yelinlarni. Voy jonivar. Dumg'azasini qara, dumini, tepadaligini. Orqalari ham 20 santimetr kam chiqmaydi-a? Katta chiqadi-yo. O'shani aytaman, orqalarini qarang. Undan katta chiqadi lekin. Ostlarini qarang, so'skalarini qarang, Odil aka, hali bor buni. Jonivarim, jonivarim. Jonivarim. Festivalga qatnashmagan ekan-da bu. Ko'rik. Mana mana hurmatli obunachilar, sigirni sultona chiqdi. Nemis, parodasi nemis, ikki chiqoringa bo'g'oz, to'ri kure tish, olti kure endi yorayotmi, yormayaptimi? Yorlangan. Endi o'zing ayt, litrini. Men esam boshqacha. Bog'ma qilmayman. 27 litr sut bergan bor. Bergan. Bergan, bergan sutini aytyapmiz. Haloli. Endi u qanaqa boqqanini bilmaymiz. Bu yog'i peshanadan, Odil aka. Lekin Xudo xolasa, tug'may tursa, kelishsa mana tug'sa tug'gan variantini olib ketishadi. Bo'lmasa, bog'ozigida ham sotib yuboraveradi. Bu necha oylik bog'oz? Sutdan endi chiqdi mana. Yo'q, mana uji tug'aman deb yelin soatdi. Ostini soatdi. Ostini qarang. Narxini ham yopishtirib et. Mana birinchi, ikkinchidan odam ko'yni to'l. Yaxshilab Odil aka, mana qarang, Odil aka, yaxshilab ko'rsatib o'ting. Buni mana o'zingiz ham qadrli do'stlar, ko'ringlar mana. Aytganingizdek, Xudo xolasa olib ko'rsating. Odil aka. Voy, labbi. Yotmasdan, mana bizaning shu o'zini hududi. O'zi mana telefon ko'krak qafasimda qarshi turibdi-yu. Buni bo'yini balandligini xolasiz metrda o'lchab beramiz. Xolasiz taxminan aytamiz. Necha? 50 chiqib chiqmaydi-a? Bir mabutimdan bo'lsa chiqadi, 1.5 chiqadi do'stim. 1.5 metr karabir, yapaloq variant 2 chiqaring. O'zi nemislar bilasiz, yerga yaqin yelinlari ham mana shunaqasiga bo'ladi-yu. Soladi, ostini solganda yoradi. Zo'rini so'raganlarga, hurmatli obunachilar, mana. Mana. Borini ko'rsatib beramiz. Bo'lma shunaqasi. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin. Deganlarga aka. Uyida qozig'ida qaraydigan mol Odil aka. Ha, mashalloh. Oralarini qarang, jonivor. Orqa tomonlardan bir ko'rsatib qo'ying Odil aka, orqa tomonlardan Odil aka. Mana yurganda o'zining oslari. Ana bistapkaga olib chiqdim-da, yetaklaganda oyoqlarini qizlarga o'xshab, o'ris qizlarga o'xshab oyoqlarini uchib yuradi-yu. Na, haqiqatan ham. Ha, qarang. Qadamini qo'yish qarang. Qadamlari zo'r. Yebichligi garantiya. Hojizodalarim bor, telefon qilishadi Zoir. Mana shu seriyalarni xotinligiga yetib o'chiltirib qo'yaman deb, faqat seni tomosha qilaman deyshadi. Dodalarim uchun bu. Ko'ringlar. Mana nemis ishqozlariga 27 ta sutga bergan. Bergan. 30 litrga ber. Nechpiga? 30 litrga beru, beradi bu. Beradi. Endi yelin savat. Xudo xolasa. Endi berganini endi sotamiz u bilan sotiladi. Mana 21 27 taga deylik. Narxi nima deydi? 25. Narxi nech bilagan edi buningni, jonivor? Qani bir Odil aka, qani. Mana siz bo'lsangiz hozir maksimumga nech pul berasiz? Odil aka. Labbi. Nima deysiz? Men o'zimdan kech chiqib, masalan, men shunga hozir 26 berardim. O'zimga bo'lsa. Mana bo'lardim lekin 26 million. Ya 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 ya. Xudo xolasi yaxshi bo'lar. Jon. Mana. Yo, bunaqasi Odil aka, yo'q. Nechmi so'raz endi bunga? Yopishtirib, bitirib et. Bitadigan qilib et. Yo, narxi. 28 million kami bor.
Dastlab kasi kelishib qolsa? Dastlab kasi bor. Vodiy bo'ylab, o'zing bilasan. Yo, tomonlarga qodilar. Meni joyimda. Bali, u yoqiga ham kelishaveramiz. 2 ta 3 ta olsa dastlabga qilib beraman. Bitta o'ziga bo'lsa kelishtirib beraman. Kelishlar? Ha. Kelishamiz. Kejonovar. Mana o'rtoqlar. Zo'rini so'raganlarga. Daholisa. Baraka topadigan sigirlardan ketdi. Ay jonovar. Poyda. Hozir rey buldog variantlardan bor. Buldog. Daholisa? Ha. Davay chiqadi. Mana turishini e'tibor beringlar, dahsha degan mana. Zo'r dahsha degan mana zo'r. Voy bismillah rahmon rahim. Mashalloh, mashalloh. Bitti bo'lsin, zo'ri bo'lsin deganlaridan. Mashalloh mana. Mana tur. Voy nima dedim? Buldog dedim, mana buni qarang. Ye, gap yo'q lekin. Bo'lma deydi-yu. Maşallah, mana. Tur şu ozi. Qachon tug'di buni? Mana bugun. Bilasiz, sut kasi keldi. Mana kecha tug'gan. Kecha tug'gan? Kecha kechqurun 7 tilada tug'gan, kechki tomon. Voy, gap yo'q. Darroq turib oling. Zoirjon? Qatta top kelasiz bu bo'yni nima bo'lgan bo'yni? Men sizga boya nima dedim? Voy voy voy. Voy voy. Bu birinchi tug'ish ketagim Odil aka. Birinchi qora. Birinchisiga. Mashalloh mana. Sobir, sobir, sobir jonim. Ji. Emlaymalari ham ji. Ay jonovar. Nemis varianti Odil aka. Voy. Mana mana qarang. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Mashalloh. Voy, bolasi ko'paysin. Mana bolasi qonacha. Mana Odil aka. Mana qarang. Majonova. Lekin buqani voy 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 voy. Ana uni qarang. Qizmi bu deydi-yu, qizmi bu. Mana qarang Odil aka. Beshtasiga chiqadigan mollar kallasi ham bunaqa bo'lmaydi. Mana qarang. Chiroyliligiga qara, turishini. Mashalloh, ko'z tibasi. Boringa Odil aka. Xudo xolasa bu 25 tacha bersak kerak-a? Variant Odil aka qatta bor nemis bunaqasi. Mana qarang. Ishonmaydigan akalaringga Odil aka. Hey. Odil aka. Mana mana qarang. Nech kure? 2 kure. Mana. Ana. Ana, aka. Bu birinchi tug'ishi emas deydiganlarga. Mashalloh, ko'z tibas. Akalarimga. Bo'ldi bu. Mana hurmatli obunachilar, bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin. Ko'rganda havas qilsin. Odil aka. Jonivori. Pulli joyi. Ha, fonga? Ha, to'xtating hozir, bolasini ham chiqarib beraman. Bolasini bu yonga qo'y. Ana, bo'ldi endi. Qarat bu yoqqa. Ana. Ana. Voy jonivor turishini qarang Odil aka. Mana. Zo'rini so'raganlarga. Kechonovar. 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 Mana hurmatli obunachilar. Voy bizda bu uradi har doim bunaqalar Odil aka. Bola o'zinikida, hurmatli obunachilar, mana ketdan yugurishlarni ko'rasizlar. Molni aybi bo'lsa, aybi etiladi. Kechonovar. Alloh rozi bo'lsa, zo'ragan ko'z tibasi. Mana Odil aka o'zingiz ham ko'rib mazza qilib ketasiz-a? Mana bu endi qani o'sha davrlar kelib qolsa, va qara. Ay jonovar. Mana Odil aka endi ko'rsatib qo'ying buni. Mana hurmatli obunachilar. Yuzini, tomog'ini mana buldoklilarni qarang. Baqbaqalarini osilganini ko'rmayapsizmi, qarang. Jonivor haqiqiy idealagan. Yuvosh ismi Odil aka buni, voy. Xo'p, narxini kim aytadi narxini? Narxini. Odil aka. Mana o'rtoqlar. Kim olsa ham baraka topadi Odil aka. Narxi. Narximi? Ha. Bizda tug'gani ham tug'magani ham shunaqa pul. 28 million kami bor. Tushib beradigan joyi bor. Bo'ldi. Ko'z tibasi. Mana o'rtoqlar, bir-biridan agar ikkalasi bir joyga ketadigan bo'lsa ham bir boshqa dunyo ma'munisiz. Ha? Baqbaqani qarang, xolissizmi? Odil aka, bo'ynini qarang, bo'ynini. Bo'ynini qarang. Mana qarang. To'qol bo'lsa, mana shunaqa bo'lsa, bo'yi uzun bo'lmasa. Voy, pachkasi bu. O'rlar birinchi tug'ish. Birinchi qoringa o'rtoqlar. Nihoyatda go'zal, hali bu ikkinchi qoringa vaqt dahshatidan beramiz. Zo'r bo'ladi. 99 limina 872 41 41 raqamida Telegram, Imo, WhatsApp hammasi bor. 99 li bilan menikini ham qo'yib yuboring. 99 limina 849 47 70. 30 30 chi? 98 limina 110 30 30 raqami
oxirgi ikkitasi Zoirjonniki, boshligi bittasi Toirjonniki. Toirjon bilan Telegram, WhatsApp, Imo orqali bemalol suhbatlashib, telefon orqali bitmagan joyini prямой Moskvadan, Rossiyadan, Yevropa davlatlaridan Zoirjon ukamizni 330 raqamiga ham qo'ng'iroq qilib chiqishingiz mumkin. Zo'rini so'ragan qiziqqan ukalarimizga chorasiga hammani Alloh baraka bersin. Bostim. Voy jonivor. Odil aka. Voy lapi, hurmatli obunachilar. Mana bolang'a. Mashalloh. Shved so'ragan. Shved. Shved so'ragan. Kecha bu videoingizga chiqqanda bo'g'azingizda Odil aka. O'sha mana ko'payishdik. Mashalloh. Mana. Bolasi buqacha, yo'qunacha. Voy mana. Ko'paysin aka. Buzoqchani qarang Odil aka, bir kunlik. Mana mol. Mana buzoq. Mana jonivor. Mana jonivor. Shoxliklari dahshat, mana ostiga keladigan bo'lsa o'rtoqlar, ostlarini ham ko'ringlar mana. Suskalari ham zo'r. Jonivor, mashalloh. Ikkinchi tug'ishgan Odil aka. Kichqora. Ha. Mana. Mana. Shved so'raganlarga, qirg'iz shved, tozasidan. Oq quloq, oq tumshuq. Odil aka. Qirg'izistonniki bu, Germaniya emas. Yo'q, oq quloq, oq tumshuq. Bular necha litr sut beradi? Men shuni tushmadim. Odil aka. O'labbi. Mana hozir kechki sog'ini bo'lmadi, ertalab 9 litr og'iz sog'ilgan. Og'izi 9 litr. Ha, bitta sog'ini. Mashalloh, mana. Hurmatli 25 litrga. 25 litrga beramiz. Endi men bitta savol beraman. Aha. Kechagi narx bugungi bilan nima bo'ladi? Nima deganingiz? Aka, kecha nech pul deyilgan? Men yo'q edim. Kecha 27,5 million deyilgan ekan. 27,5 mi? 27 mi? 27,5. 27,5 million deyilgan ekan. Shu narxda kami bor. O'yinchisini bersin deb olib ketaversin Odil aka. Kami bor hali ham. Bizda da uni endi bugun qo'yib qo'ydi yo'q. Hurmatli obunachilar. Qo'qondan, Vodiydan kelsanglar, ikkita. Andijondan kelsangiz, Andijondan, Andijonliklar yaxshi ko'rsak shvetlar, mana. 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 Bu. Ey uka, Zoirjon. Bo'lapti. Ostlarim uchun karatis emasmi? Voy, bizani mollar tepganini eshitganmisiz, Odil aka? Eshitmaganmiz-ku. Mana bizani mollar umuman tepmaydi aka, mana. Mana hurmatli obunachilar ko'ringlar. Parkatdagi akamiz ham mana ko'ring vodiydan. Vodiydan olib kelgan shvetizdan bu o'lsa o'liga ortiq aka. Dahshat. Vodiyda bir ko'rib olishibdi-de, oyog'ini ko'targani sinirib deb bechara. Dehqonda, dehqonni aldagan odam kosasi oqarmaydi ham, ko'karmaydi ham. So'skani oralarini qarang. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin degan akukalarimizni Toir-Joyirdan eksklyuziv yangilik yanada zo'rlarini chiqaramiz. Hozir kunda 5tasi chiqdi. Odil aka. Labi. Mana buzoqning rangi, mamaning rangiga o'xshar ekan, qarang. Ha, ha, soch. Jonivor. Hay. Mana. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin, qirg'iz parodi sigirni. Shuna. Shvetni bilasiz, sut quyi bo'ladi, Odil aka. Ha. Biringizga o'xshagan bo'ladi, kesib-kesib yeyverasizlar. Mana, ay jonivor. Ay jonivor. Mashalloh. Haqiqatda zo'r ekan. O'rtoqlar kelasizlar, bemalol telefon qilib so'talashinglar mumkin. Sen bo'lib turgan variant Odil aka, olib borib qachon tug'adi yo, nima bo'ldi yo, yo'ldosh tushadi. Mana. Yo'ldosh qanaqa tushdi? O'zi tushdim. Yo'ldoshni bekitgan, qanchada tushdi? 2 soat. 2 soatda yo'ldosh. 2 soatda tushdi. O'zi tushdi. Birchida yo'q. Yo'q. Bo'l. Ko'z tegmasin. Hurmatli obunachilar, qattiq sigir olishlardan qat'iy nazar, yangi tuqqan sigirni iloji boricha lapi egasidan so'ringlar. Mana akalarim, mana muxlislarim yerga solmayin deyishadi, yerga solmaymiz. Mana mana qarang sutlarini. Hali og'izda dey, sarig'ligini qarang. Sarig'. Voy jonivor, mana ko'z tegmasin. Ilohim, hozirgida qarisin kim olsa ham. Niyat qilib olganlarga Xudo xolasa hurmatli obunachilar, bolasi ham onasiga o'xshab xuddi shunday sutdor mol chiqsin. Bir kunlik. Kecha chiqqan videoga. Kecha chiqqan edi bo'g'oz bo'l. Mana tug'duqdan xolasa. Gap yo'lagani, shoxli variant so'raganlarga. Ani Toir Zoirlarda qimmat sotadi degan akalaring, mana tug'ganda ham bizaniki shunaqa pul. Ketib qoladi, tushunchasiz. Mana o'rtoqlar, haqiqiy mana Parkat, Samarqand, Andijon, dala dehqon aka-ukalarimizga bo'ladi, qarang, yeyishini qarang buni Odil aka. Jon, haqiqatan ham dalaga. Voy jonivor, yillarning orasini Odil aka mashitda. Odil aka. Ana bir vohma ko'radiganlarga o'xshabdi, yaqinlashtirib. Mana yaqinlashtirib ko'rsatamiz.
Bir-biridan chiroyli, bir-biridan go'zal. Haqiqatan. Kim olsa ham baraka topsin, qozog'ida qarisin. Niyat qilganlar bittadan like bosib, kanalimiz rivojlanishi uchun podpisasi tugmachasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bitti yurg'iz. Bitti yurg'iz. Bitti bo'lsa zo'ri bo'lsin deganlar. Qani bolasi buni? Bitti bo'lsin, zo'ri bo'lsin. Olganimda shu Zoirjon ukamiz butun umr duo qilaylik. Mana. Tubesini qara. Buldokim mani, buldok. Bu ne deyip bakbakalarını qara. Bolasi qonadi. Bir kallasiga ahamiyat bering, kallasiga. Nomerlarini qarang, kallasi deydi. Nomerlarini qarang. G 7 raqami bu. Kallasini qarang, 7 raqami bor. Voy jiyani bor. Mana o'rtoqlar. Haqiqatan ham zo'ri. Mana shved o'zi ketaveradi. Nima bolasini oni? Boy kuni qo'yamiz. Labbe. Men o'rtasida turaman, ayoda. Bo'ldi davo. Qanaqa buni? Voy. Nemis so'raganligi nemis, shved so'raganligi shvedidan bor aka. Qaysi birini ko'proq tavsiya qilardingiz? Yo'q, men akalarimga hammasini tavsiya qilaman. Nechiga bo'lsa o'rta qo'l. Quyu deysa, shved tavsiya qilardi. Badani oz ketmasin deysa, nemis sifatiga qilaman. Xudo xolasa. Ha. Mana hurmatli obunachilar. Turgani ham yana bordi. Xudo xolasa video roligimizni tugatamiz. Sog'in, bo'g'oz, sigirlar kimga kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Yetilganlari, sifatlilari mana shoxli variantda ayniqsa. Bor. Odil aka. Mana hurmatli obunachilar. Kirish boshladi ichkariga. Voy jonivor. Jonivorlar. Bo'lay. Video roligimizni yakunlaymiz. Odil aka. Labbe. Dodalarini so'raganlarga, Odil aka. Ko'rsa, bundan chiroylilarini qilib beraman, Xudo xolasa. Xudo xolasa. Dastavki bo'lganimizda hamisha bo'ladi yana. Chiroyli qilib beraman. Hamma niyat qilganlar bittadan like bosib qo'yasizlar. Mana shunaqasini so'raganlarga. Xudo xolasa. Kelaveringlar. Hammaga omad tilab qolamiz. Hammaga omad tilaymiz, tamom. O'ylagan niyatingizga yetib yuringlar. Mana. Sog' salomat bo'linglar. Sizlarni ertaga kutib qolamiz.